Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, opajon, tuzukmisiz? Kelayotgan bayramlar bilan. Instagram bormi? Instagram yo'qmi? Agar menga obuna bo'lganingizda 100 dollar yutib olardingiz, layklar bosganingizda. Mayli, sizga bir ikkita savollarim bor. Qayerda ishlaysiz, sir bo'lmasa? Obodonlashtirishda. Qilayotgan ishingiz ham yo'lasizmi, yo'qmi? To'g'risi. Bilasizmi, meni ham onam yoshligimda hech esimdan chiqmaydi. Shu odamlarni uylarida ishlab, bitta ikkita non olib kelib, menga bir dona shashlik olib kelib, yoshligimda esimdan chiqmaydida, mard ayollardek ishlagan. Bolalaringizdan nechta? Ikkita. Ikkita. Ilohim, siz ham, Xudo xohlasa, hoji ona bo'ling. Man shunaqa kunlarni ko'rib katta bo'lganman, to'g'risi. Haqiqiy qahramon onasilar. Mayli, bu obunachilarimni puli. Man sizga alohida o'zimni yashirib qo'ygan pulim bor, shundan beraman. Mana, 200 ming sizga. Boshimga ish. Obuna bo'lishsinmi? Yo, ha deng. Obuna bo'lishsin deng, obuna bo'linglar. Sog' bo'ling. Juda ham samimiy onaxonimiz ekan. Sog' bo'ling. Onajonim.